Menimcha, siz mana bu shu ikkinchi jahon urushiga qatnashgan bo'lsangiz kerak. Ya, urushdi, bolam, eng qizig'ida bizlar bo'lganmiz, bolam, война degan joyda. Sizlar buni nihoyatda tushunmaysizlar, bolam. Ha, ko'rmagansizlar. Ha, urushga borganman deng. Bo'lganmi urushda? Oo, o'sha nemis fashist gazandalarga qarshi tog'i toshlarda, o'rmonlarda ta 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 qon kechganman deng. Yo'q, bolam, men uchuvchi bo'lganman. Ha. Лётчик. Лётчик, uchuvchi. Ha, e. Yaxshi-ku uchuvchi bo'lgan bo'lsam, ha, yaxshi. Nimasi yaxshi? E, bizlarni samolyotimizda o'qqa tushdi avtomatda. Ha, avtomatni otdimi? Ha, yomon. Nimasi yomon? Ha. Yo'q, men ularga повод bermaganman, bolam. Тупик ko'chalar bilan aylanib qochganman man. Tegmaganmi o'q? Tegmagan. Ha, yaxshi-ku bo'lmasa. Nimasi yaxshi? Ha. Keyin ular pulemyotda o'qqa tutib portlatib yubordi samolyotimizdi. Oh, yomon. Nimasi yomon? Ha. Men parashyutda o'sib chiqib ketganman, bolam. Ha, parashyutda sakrab. Yaxshi-ku parashyutda sakrab. Nimasi yaxshi? Ha. E, parashyutim ochilmay qoldi.